Delfin ustidan bulochkalarimiz ham tayyor. O'zi asli ertalabdan strausning tuxumiga kelinim bir pasda xamir qilib tashladi lapshaga. Xamirni o'z qo'lchalarim bilan yoyib tashladim. Sal qurigandan keyin sochday qilib kesib chiqishni boshladim. Vitaminni salat qilishga tushib ketdim bu yoqda. Karsillama somsalarimiz ham pishib chiqdi. Somsamizda nachinkasi kartoshkali, bir ikkitagina go'sht soldim xolos nomiga. Timsohni go'shtidan bo'lgan sho'rvachamiz ilkillab pishib chiqdi. Go'shtlarini ajratib oldimda, sochdek kesilgan lapshachalarni ichiga tashladim. Bir qaynab chiqqandan keyin sho'rvachamizni suzib oldik. Erimni chaqirdim ovqatga. Erim Hamilton Cruise degan serial ko'rardik. Yoshligimizda o'shani ko'ryaptilar ekan. Yo'q, shu bilan to'xtamayman dedimda. Kelinim bir pasda xamir qilib tashladi bulochkaga. Orasiga nima surkasam ekan deb rosa o'ylandim. Oxiri tvorojni nachinka qilib tashladim. Xamirimiz dam olishni yaxshi ko'radi. Yoyib ham dam oltirdim, tugib ham dam oltirdim. Mana shunaqasiga kesib chiqqanimizdan keyin ham ustiga tuxumni sarig'ini surkab yarim soatga olib qo'ydim. Mana ko'ryapsizlarmi? Testo любит tishino degandek, qo'shni bo'lib pishib chiqdi. Hammasini bitta listga sig'diray dedim, lekin baribir 6 donasi qoldi-da. Shunaqa stiklandi, kichkinagina miskachamiz bor ekan uyda, o'shani ustiga terib tashladik duxovkaga jo'natib. Bu yerda pishib chiqqan bulochkalarimiz ustiga zgushonkani ozgina suv aralashtirib sepib tashladim, sochni bo'lib turish uchun. Ustidan как будто qor yoqqandek qilib kokosli strushkani nomigagina sepib chiqdim xolos. Ko'chada -17, Peterda uyimizdan esa issiqqina bulochkalarni hidi kelib turib, choy damladi. Har xil o'tlar bor ekan, damlama, o'shalarda ham damlab qo'ydim. Bulochkani ko'rinishiga necha? Обязательно like, подписка.